Shotidan tushib ketyapti. Qo'ltiqlanib qolgan-da. Qayrilib ketdi oyog'i. Oyog'ing bunday qayrilib ketdimi bunaqasiga? Ha, shunaqa bo'lib qayrildi. Sразу turib yurib ketaldingmi yo voy-voylik otib qoldingmi o'sha? Yurolmadim, ko'tarib olib tushdi. Skoriga borib, yomon bo'ldi. Skoriy nima qildi? Rentgenga ko'rsatdi, sinmadi dedi xolos. Bo'ldi, kelaverding. Gipslamadi. Yo'q, gipslamadi. Endi sen voy-voylab solsam bo'ladimi endi buni? Endi sololadi. Chunki ko'p qayrilgan shekilli, mana bu udar izi ham bor ekan hali. Bismillah, qani ko'ramiz. Alloh. Birinchi joy Lattada ushlamasam qo'ling toyib ketaveradi endi. Og'risa baqirgin. Baqiraman. Baqiring, ha, biz Bo'sh zaten qilar yurakka yani, bo'sh. ketmadi. Bo'sh qo'y, bo'sh qo'y. Hop ketdi. Oy! Oy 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 oy! Baqir. Baqir, indamay turma. Hop. Voy dod! Voy dod! Ay! Bo'ldi, bo'ldi. Dam bering, dam bering. Biron kasalingiz yo'qmi? Tutqanoq. Ya, yo'q, bir yaxshi. Baqir, shu tutqoqlanib qoldi. Ukam u chidamli bola, o'ta ham chidamli bola. Yo'q, bir kecha bitta chidamli bola tirishib qoldi-da. Qutuldi-yu. Qutuldi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Oyog'im ham to'g'ri bo'lib Qo'yib qoldi. yuboring, qo'lini ham qo'yib yuboring. O'ziga kelsin. To'xta o'zi. Qo'yib yuboring. Bo'ldi, to'xta, to'xta. Qo'yib yuboring. Sekin, sekin. Ko'radi. Проверка qilaychi. Barmoqlari ham chiqib ketmaganmikan? Ko'raylik. Yuraver endi. Qo'yganimda bir chiq chiq deyapti. Ey chiqillaydi-da, sen hozir yirtilib yotdi ichi. Bolani.